Ana endi keyingi ko'rinishdagi integrallar ishlashni boshlaymiz. Unda oldin biz mana bu trigonometrik aniyatlarni yodlab olishimiz kerak. Eng asosiy aniyatlari bu biz bilamiz sin kvadrat x plus kosinus kvadrat x bu birga teng, keyin ikkilangan burchakning sinus va kosinuslari bor. Bularni yodlab olishimiz kerak. Mana masalan bitta misol berilgan bo'lsa, agar bizda mana bu funksiya berilgan bo'lsa, demak, mana shu funksiyaning integralini olmoqchi bo'lsak, unda nima qilamiz? Mana shu maxrajdagi ifodani ozgina ko'rinishini o'zgartirishimiz kerak. To'g'rimi? Demak, mana boshlaymiz. 1 plus kosinus x dan boshlaymiz. 1 plus kosinus x dan boshlaymiz. Qani kosinus x biz o'zgartira olamizmi yo'q? Kosinus x agar sinus ko'rinishida yozadigan bo'lsak, u nechiga teng bo'ladi? Kosinus x imizni agar biz birinchi aniyatdan foydalansak, u quyidagiga teng bo'ladi. 1 minus sinus kvadrat x ga teng bo'ladi. To'g'rimi? Demak, oddiy kosinusimiz kvadrat ildiz ostidagi 1 minus sinus kvadrat x ga aylanib ketdi. Bu murakkab juda ham, to'g'rimi? Demak, bu usul o'xshamaydi. Demak, buni hozir chiqarib turamiz. Ana endi boshqa usuldan foydalanamiz. Kelinglar endi mana bu keyingi biz aniyatga qaraydigan bo'lsak, mana 3-chi aniyat qaraydigan bo'lsak, kosinus 2x, ya'ni burchakning ikkilangan burchakning kosinusi. Kelinglar biz hozir mana shu kosinus x ni biz ikkilangan burchak deb tasavvur qilamiz. Ya'ni mana shu x imizani biz nima deb tasavvur qilamiz? Biz mana shu x imizani 2a deb tasavvur qilamiz. Hozir 2 alfa desagan bo'ladi, to'g'rimi? 2 alfa deydigan bo'lsak, o'shanda bizga nima hosil bo'ladi? O'shanda bizani x imiz 2 alfa ga teng bo'ladi, to'g'rimi? O'shanda bizda kosinus x imiz kosinus 2 alfa ga o'zgaradi, to'g'rimi? Kosinus 2 alfa nechiga teng bo'ladi? Mana bu oxirgi formuladan foydalanadigan bo'lsak, kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Minus sinus kvadrat alfa ga teng bo'ladi. Alfamiz o'sha nechiga teng bo'ladi? Mana bizani formulamizdan agar qaraydigan bo'lsak, ikkala tarafni 2 ga bo'laveradigan bo'lsak, alfamiz x taqsim 2 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Demak, mana bu ifodamizni, ya'ni kosinus 2x imizni biz o'z aslida quyidagicha yozsak bo'ladi. Kosinus kvadrat x taqsim 2 minus sinus kvadrat x taqsim 2 deb yozsak bo'ladi. To'g'rimi? Kelinglar mana shunaqa qilib hozircha yozib turamiz. Hammasini o'chirib tashlaymiz-da. Hamda mana bu 1 plus kosinus x biz quyidagicha yozib turamiz. 1 plus kosinus kvadrat x taqsim 2 minus sinus kvadrat x taqsim 2 deb yozib turamiz hozircha. Ana endi hozir birinchi aniyatga qaraymiz. Biz 1 nima deb yozsak bo'ladi? Biz 1 ma'lum bir burchakning sinus kvadrat x plus kosinus kvadrat x ning yig'indisi deb yozsak bo'ladi. To'g'rimi? Mana mana shu bizning burchagimiz hozir x taqsim 2 ga teng, to'g'rimi? Bizda ma'lum bir burchak bor, to'g'rimi? Mana shu ma'lum bir burchagimiz x taqsim 2 ga teng, to'g'rimi? X taqsim 2 ga teng. Demak, biz 1 nima deb yozsak bo'ladi? Demak, biz 1 xohlasak sinus kvadrat x taqsim 2 plus kosinus kvadrat x taqsim 2 deb yozsak bo'ladi, to'g'rimi? Chunki mana ko'rib turibmiz, bizda bir xil burchak bo'lishi kerak, to'g'rimi? Mana birinchi misolimizda, birinchi formulamizda biz ko'rinib turibdiki, bizning burchagimiz x ga teng, to'g'rimi? Mana mana shu x burchagini kosinus kvadratiga x burchagini sinus kvadratini qo'shadigan bo'lsak, bizda bir hosil bo'ladi, to'g'rimi? Lekin mana mana shu burchak istagan bo'lishi mumkin, masalan, a burchak bo'lishi mumkin, ikkalasi a burchak bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa, masalan, x taqsim 2 burchak bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa, x taqsim 5 burchak bo'lishi mumkin. Agar mana shu ikkala burchak bir xil bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ikkalasi bir xil bo'ladigan bo'lsa va kosinus kvadratga sinus kvadratni qo'shadigan bo'lsa, bizda har doim bir hosil bo'ladi. O'shaning uchun demak, biz hozir 1 o'rniga quyidagi ifodani yozsak bo'lar ekan. Tushunarlimi? Mana yozamiz hozir. Demak, sinus kvadrat x taqsim 2 qo'shilgan kosinus kvadrat x taqsim 2 deb yozamiz. Ana endi qolgan qismini yozamiz, to'g'rimi? Plus deymiz-da, plus deymiz kosinus kvadrat x taqsim 2 minus sinus kvadrat x taqsim 2 hosil bo'ldi, to'g'rimi? Ko'rib turganmiz, bizda sinus kvadrat x taqsim 2 bilan minus sinus kvadrat x taqsim 2 qisqarib ketadi va bizda nechi qoladi o'shanda? 2 ko'patilgan kosinus kvadrat x taqsim 2 hosil bo'ladi. Tushunarliga, demak, mana shu maxrajdagi ifodani o'rniga, ya'ni 1 plus kosinus x o'rniga biz 2 ko'patilgan kosinus kvadrat x deb yozsak bo'ladi. Demak, bizda nima hosil bo'ladi? Hozir ozgina joy tozalaymiz, o'chirib tashlaymiz buni. Demak, o'shanda biz nima deb yozsak bo'ladi? O'shanda bizda dx taqsim deymiz-da, 1 plus kosinus x o'rniga 2 ko'patilgan kosinus kvadrat x taqsim 2 deb yozsak bo'ladi. Tushunarliga, demak, mana bu 1 taqsim 2 ni biz integraldan oldiga chiqarib yuborsak bo'ladi. O'shanda bizda 1 taqsim 2 ko'patilgan dx taqsim kosinus kvadrat x taqsim 2 hosil bo'ladi. Demak, mana shu funksiyadan hozir biz boshlang'ich funksiya ola olamiz, to'g'rimi? Chunki bizda nima hosil bo'ldi? Bizda 1 taqsim kosinus kvadrat kx plus b ni integralini topish hosil bo'ldi, to'g'rimi? Buni biz jadvaldan bilamiz. Bu nechiga teng bo'ladi? Bu bizda, demak, 1 taqsim k ko'paytirilgan tangens kx
plus b ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Plus c, yana hosil bo'ladi. O'shanda bizning hosil koeffitsientlarimiz nechiga teng bo'ladi? Ko'rib turganimizdek, bizning koeffitsientimiz, demak, k-imiz, bizning misolimizda 1 taqsim 2 ga teng ekan, to'g'rimi? 1 taqsim 2 ga teng, hamda b-imiz 0 ga teng, to'g'rimi? Chunki ozod xat yo'q bu yerda. Masalan, x taqsim 2 ni biz nima deb yozsak bo'ladi? Biz uni xolasi plus 0 deb yozsak bo'ladi, to'g'rimi? 0 yozmasak ham bo'ladi, o'shaning uchun buni tashladik. Demak, bizda x taqsim 2 ni o'zi qoldi. Demak, agar mana shu jadvaldan foydalanib hozir boshlang'ich funksiyasini yozadigan bo'lsak, bizda quyidagi funksiya hosil bo'ladi. Demak, mana shu bizning misolimizning integrali, ya'ni uni boshlang'ich funksiyasi o'shanda 1 taqsim 2 ko'paytirilgan mana shu formuladan foydalanib yozadigan bo'lsak, demak, 1 taqsim k, k imiz nechiga teng edi? 1 taqsim 2 ga edi. 1 taqsim 2 ko'paytirilgan tangens yozamiz, tangens kx plus b, ya'ni kx imiz 1 taqsim 2 ga teng edi, o'shaning uchun x taqsim 2 ni o'zini yozamiz, to'g'rimi? Agar mana buni ozgina soddalashtiradigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan tangens x taqsim 2 hosil bo'ladi, to'g'rimi? Yarimlar 2 ni qisqartirib yuboradigan bo'lsak, bizda tangens x taqsim 2 plus c hosil bo'ladi. Tushunarliga tekshirib ko'rish uchun biz mana shu funksiyadan hosil olib ko'rsak bo'ladi. Hosilasini oladigan bo'lsak, bizda, demak, dastlabki funksiyamiz hosil bo'lishi kerak, ya'ni 1 taqsim 1 plus kosinus x hosil bo'lishi kerak. Tushunarliga. Mana endi keyingi misolga qaraymiz. Keyingi misolimizda quyidagicha, mana ko'rib turganimizdek, bizda, demak, sinus kvadrat 2x berilgan ekan, to'g'rimi? Mana biz bilmaymiz, bizning jadvalimizda sinus x dan integral olsak bo'lardi, to'g'rimi? Jadvalimizga ko'ra u nechiga teng bo'lardi? O'shanda minus kosinus x plus c ga teng bo'lardi, to'g'rimi? Lekin bizda hozir kvadrat bor. Endi biz nima qilishimiz kerak? Biz mana shu darajani pasaytirishimiz kerak. Chunki agar kvadrat faqat maxraj deb berilgan bo'lsa, masalan, 1 taqsim sinus kvadrat berilgan bo'lsa, masalan, istagan alfa burchi, unda biz uni integralini ola olardik, to'g'rimi? U nechiga teng bo'lardi? U minus kotangensga teng bo'lardi, to'g'rimi? Lekin bizda hozir 1 taqsim emas, balki sinus kvadrat x o'zi berilgan, to'g'rimi? Ya'ni sinus kvadrat 2x o'zi berilgan. O'shaning uchun biz mana shu darajani hozir pasaytirishimiz kerak. Uning uchun boyagi aniyatlardan foydalanamiz. Agar masalan sinus kvadrat uchun biz mana shu tenglamamizni yozadigan bo'lsak, u qanaqa ko'rinishga ega bo'ladi? Mana oxirgi formulamiz quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi, to'g'rimi? Agar sinus kvadrat x chap tarafga o'tkazib yuboradigan bo'lsak, bizda sinus kvadrat x teng bo'ladi kosinus kvadrat x minus kosinus 2x ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Kosinus 2x ga teng bo'ladi. Hozir mana mashindan foydalanamiz. Agar hozir qaytadan yozadigan bo'lsak, mana masalan sinus kvadrat x teng kosinus kvadrat x minus kosinus 2x deb yozadigan bo'lsak, kosinus kvadrat x nima deb yozsak bo'ladi? Kosinus kvadrat x biz 1 minus sinus kvadrat x deb yozsak bo'ladi, to'g'rimi? O'shanda hozir bizani, demak, funksiyamiz yana ozginaga o'zgaradi. O'shanda u quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Demak, bizda 1 minus sinus kvadrat x minus kosinus 2x ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Mana minus sinus kvadrat x chap tarafga o'tkazib bo'lsak, bizda 2 sinus kvadrat x hosil bo'ladi, to'g'rimi? O'ng tarafda bo'lsa, bizda 1 minus kosinus 2x hosil bo'ladi. Ikkala tarafni agar 2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, bizda, demak, nima hosil bo'ladi o'shanda? Demak, sinus kvadrat x boshqacha ko'rinish hosil bo'ladi. O'sha yerda bizda daraja qatnashmagan bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni biz hozir darajadan ikkilangan burchakka o'tdik. O'shanda bizda 1 taqsim 2 deb yozsak bo'ladi. 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 1 minus kosinus 2x hosil bo'ladi. Tushunarliga, demak, mana shu bizda berilgan dastlabki misolimizni biz quyidagicha yozsak bo'lar ekan. Demak, hozir ozgina joy tozalaydigan bo'lsak, agar mana bularni o'chirib tashlaymiz hozir. Demak, hozir biz mana shu sinus kvadrat 2x o'rniga biz quyidagini yozsak bo'ladi, to'g'rimi? Bizda mana 1 taqsim 2 bo'ladi o'shanda 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 1 minus kosinus 2x bo'lishi kerak, to'g'rimi? Lekin agar e'tibor beradigan bo'lsak, mana agar bizda bu yerda x berilgan, to'g'rimi? Ya'ni bitta x berilgan, lekin bizda bu yerda 2x berilgan. Mana bitta x imizda ikkilanyapti, to'g'rimi? Agar bizda, demak, 2x berilgan bo'lsa, unda biz ikkilanganini olishimiz kerak, ya'ni mana mana shu burchagimizdan ikkilanganini olishimiz kerak. O'shaning uchun bizda 4x hosil bo'ladi. Tushunarliga, demak, buni dx deymiz. Mana endi mana mana shu integralimizdan hozir ishlashimiz kerak. Endi nima qilamiz? Hozir biz mana 1 taqsim 2 ni integraldan oldiga chiqarib yuborsak bo'ladi. Agar chiqaradigan bo'lsak, bizda quyidagi ifoda hosil bo'ladi. Demak, integral ichida 1 minus kosinus 4x dx hosil bo'ladi. Mana endi bundan biz integral ola olamiz. Xolasi ikkita integralga bo'ladigan bo'lsak, bizda nima hosil bo'ladi? Demak, bizani 1 taqsim 2 imiz bor, bundan tashqari bizda hozir ikkita integralga bo'lsak bo'ladi, to'g'rimi? Birinchi integral bizda 1 ko'paytirilgan dx bo'ladi, hamda ikkinchi integral bizda kosinus 4x dx bo'ladi. Mana bularni hozir boshlang'ich funksiyasini topishni biz jadvaldan bilamiz. Qanaqa topishni? O'shanda bizda 1 taqsim 2 ko'paytirilgan bo'ladi. Demak, bir boshlang'ich funksiyasi nechiga teng? X ga teng, hamda kosinus 4x ga, bu kosinus qaysinga to'g'ri keladi? Bu kosinus
kx plus b ga to'g'ri kelyapti, to'g'rimi? Buni boshlang'ich funksiyasi biz bilamiz, 1 taqsim k sinus sinus kx plus b ga teng. Mana shu formuladan foydalanadigan bo'lsak, bizda o'shanda x minus 1 taqsim 4 ko'paytilgan sinus 4 x hosil bo'ladi, to'g'rimi? Keyin biz plus c deb yozamiz. Tushunarliga, demak, mana shu funksiyamiz bizani dastlabki sinus kvadrat 2x funksiyamizni boshlang'ich funksiyasi bo'lib xizmat qiladi. Tushunarliga, demak, hozircha darsimizni shu yerda tugatib tursak bo'ladi. Endi keyingi darsimizda biz ko'proq mana shunaqa integrallash usullarini ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi dars ko'rishguncha xayr.